Biogomuz Vijdivon kanalga obuna bo'ling, videolarimiz yoqsa like bosing. Biz boshladik. Assalomu alaykum qadrli obunachilar, Biogomuz Vijdivon kanalini kuzatib borayotgan muxlislar. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi qiziquvchilari. Bugun mana biza mana shu yerdan sizlarga video tayyorlab boraydik. Chuvalchang sotganimiz, oziqa berish, suv berish jarayonlari hammasini shu yerdan syomka qilaydik. Mana shu joyda biogomuz tayyor bo'lgan, chuvalchanglar ancha ko'paygan, biogomuz mahsulotimiz tayyor bo'lgan. Shularni mana ko'chirish jarayoniga tayyorlayapmiz. Mana bu yashikchalarga nur solib, toza nuri yuvilgan, yangi nur solib, mana shu joyga qo'yib chiqamiz. Chuvalchanglar o'zi bu yangi nurga o'tadi. Pastga tashalgan nurni yeb bo'lgan, oziqasi tugagan. Mana bu yangi tashalgan nurga yashikchalarga bir hafta 10 kun ichiga o'zi o'tib oladi. Keyin bularni olib yangi taxlagan joyimizga ko'chiramiz. Keyin bu yerdagi nurni olib elab olamiz. Ular chuvalchanglarni bu yerdan ko'chirib bo'lganimizdan keyin ular elash jarayonlari bo'ladi. Elash jarayonidan ham video olib videorolik qilib chiqaramiz. Qoplarga solib taxlaymiz. Mana yangi nur, mana sariq, mana bu qaro yerdagi nuri. Yashikchada qana bu sariq nuri, yangi nuri. Mana bu qaro nuri qap qara, mana choyday qap qara, quruq choyday. Ana shu tayyor biogomuz. Mana bu nurni og'darib chiqib, keyin yashikchalik nurlarni qo'yib chiqamiz. Mana tayyor bo'lgan biogomuz. Rangidan bilsalaringiz bo'ladi. Biz yaqinda bir tajriba qilib o'tiramiz ular. Uni ham videorolik qilib tayyorlayman. Oddiy tuproqqa narsa ekib ko'rmoqchi bo'lsa, bitta idishga bug'doy, makka, shunaqa narsalarning urug'idan keyin bitta idishga yarmi tuproq, shu oddiy yerda tuprog'i yarmiga mana shu biogomuzdan qo'shib aralashtirib ekamiz. Yana bitta idish olib, unga chisti biogomuzni o'ziga ekamiz. Uchamnikini rivojlanishini, qanday o'zgarishlar, qanday biogomuzni foydasi qanayligini videorolik qilib tayyorlab chiqaramiz uni ham. Agar kimga biogomuz yoki Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi kerak bo'lsa, yo qiziquvchilar bo'lsa, pastga nomer qoldiraman, shu raqamlarga telefon qilib, video pastdagi raqamlarga telefon qilib, bemalol gaplashib kelishib olishlaringiz mumkin. Mana elangan biogomuz. Bu elak taxlaymiz o'l yaqinga, o'sha elakdan o'tib qiramiz. Bu elak emas, ana shu yashikchani o'ziga elangan. O'zi gul o'tqirish uchun uyga olib ketish kelyapmiz yashikchaga. O'zi elagimiz taxt bo'lgan yo'q ular. Motorlik elak taxlatyapmiz. O'sha elak taxt bo'lsa yana elash jarayonidan hammasini videorolik qilib chiqaramiz. Do'stlar, bugungi videorolikimiz shundan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsalar, obuna bo'linglar. Videolarimiz yoqsa like bosing. Xayr, salomat bo'ling.